o'n to'qqiz yillik qamoqdan joriy yilning o'n to'rtinchi fevralida ozod qilingan andijonlik rustam usmonov yettinchi iyul kuni e'lon qilgan ochlik aksiyasini o'ninchi iyul kuni noma'lum muddatga to'xtatganini bildirdi tafsilotlar bilan sarvar usmon o'zbekistondagi ilk xususiy bank rustam bank muassisi agar o'zbekiston milliy banki uning talablarini bajarmasa yana ochlik e'lon qilmoqchi rustam usmonovning iddaosicha u bilan milliy bank o'rtasidagi mojaro uning turmush o'rtog'iga bundan ikki yil muqaddam ajratilgan lekin o'n foizigina berilgan kredit bilan bog'liqdir rustam usmonov ozodlik savollariga javob berar ekan ochlik e'lon qilishi sabablarini aytib berdi usmonovning idda qilishicha o'zbekiston tashqi iqtisodiy faoliyat milliy bankining andijon viloyat qo'rg'ontepa tuman bo'limi rahbari o'n beshinchi yili uning ya'ni usmonovning turmush o'rtog'i ra'no usmonovaning imzosini qalbakilashtirib uning xonobod hamkor savdo firmasiga ikki yuz ellik million so'm miqdorida kredit ajratgan bu pulning o'n foizinigina firmaga o'tkazib qolganini o'z sheriklari bilan o'zlashtirgan usmonovning aytishicha ikki yuz ellik million so'mlik kreditni ajratish uchun andijon viloyat xonobod shahridagi usmonovlar oilasiga tegishli bo'lgan ikki qavatli univermak binosi garov sifatida rasmiylashtirilgan va milliy bank univermakni bundan bir necha kun oldin 5 iyulda buzishga ruxsat bergan va usmonov shu voqea ortidan norozilik tariqasida 7 iyul kuni ochlik e'lon qilganini facebookdagi sahifasi orqali bildirgan oradan uch kun o'tib rustam usmonov ochlik aksiyasini to'xtatganini e'lon qildi va buning sababini ozodlikka bunday izohladi men milliy bank rahbariyatiga toshkentdagi idorasiga yozma axborotnoma jo'natdim va ulardan javob olgunimcha aksiyani to'xtatib turishga qaror qildim dedi usmonov uning aytishicha u milliy bankdan xonoboddagi univermank binosini bir yarim milliard so'mga sotib olishni shu bilan oilasi ko'rgan zararni qoplashni talab qilmoqda chunki bu bino shu kunda quriladigan bo'lsa 2,5 milliard so'mga tushadi dedi usmonov ayni paytda usmonovning aytishicha milliy bankning qo'rg'ontepa tuman bo'limi boshlig'i va uning sheriklari ustidan jinoyat ishi ochilib ularning ishi sudda ko'rilmoqda ozodlik milliy bankdan voqea yuzasidan izoh olishga urindi o'zini bank raisi o'rinbosari ulug'bek matkarimovning yordamchisi deb tanishtirgan xodim gap nimadaligini bilgach mutaxassis bilan bog'ladi o'zini tanishtirishni istamagan mutaxassis hech qanday usmonov usmonovni tanimasligini bildirdi bankning qo'rg'ontepa tuman rahbariyati ustidan jinoyat ishi ochilganini inkor etdi boshqa savollarimizga javob berishni istamadi shundan so'ng ozodlik yana rustam usmonov bilan bog'landi uning aytishicha bank xodimlari ustidan jinoyat ishi o'n oltinchi yilda ochilgan joriy yil yanvarida sud jarayoni boshlangan o'zbekistondagi ilk xususiy bank rustam bank asoschisi 19 yil qamoqda o'tirib joriy yil fevralida ozodlikka chiqqan rustam usmonov 2 iyun kuni ozodlikka suhbat bergan suhbat u bosh prokuratura mulozimi qabulidan yaxshi kayfiyatda chiqqan soatda bo'lib o'tgan edi aytishicha prokuratura xodimlari unga tadbirkorlik bilan shug'ullanishi mumkinligini bu yo'lda har qanday yordamni berishga tayyor ekanliklarini bildirgan rustam usmonovning o'ninchi iyul kuni aytishicha milliy bank bilan bog'liq tortishuviga prokuratura hozircha aralashgani yo'q biroq yaqin kunlarda bosh nazoratchi organ mulozimi uni qabul qilishi kutilmoqda